15. asrga kelib Mavlono Abdurahmon Jomiy Nafahatul Uns Minal Hazaratul Quds kitobida valilardan 664 nafarining nomini keltirgan. Ulardan 100 nafardan ortig'i Turon zaminga mansub. O'lkamizda u zotlarning tabarruk nomlari bilan bog'liq muqaddas ziyoratgohlar saqlanib qolib, xalqimiz tomonidan e'zozlab kelinadi. Umum bashariy ilm-fan, ma'naviyat, madaniyat, jumladan islom dini bilan bog'liq bilimlar taraqqiyotiga yurtimizda tug'ilib kamolga yetgan alloma, avliyo zotlar ulkan hissa qo'shganlar. Bu borada Hoji Ubaydulloh Ahrori vali nomi alohida ehtirom bilan tilga olinadi. Hoji Ahrori valini Naqshbandiya tariqatiga mansub bo'lgan butun dunyo xalqi biladi-da. Xususan Naqshbandiylik bilan bog'liq bir necha konferensiya bo'ldi Turkiyada. Men o'shalarga qatnashdim. Masalan, o'sha Turkiyadagi turklar juda ko'p Naqshbandiya tariqatiga mansubki, bizni diyorimizni juda ham ulug'laydi. Xususan bizni diyorimizdagi oltin silsila egalarini har yili kelib ziyorat qilib ketishadi. Mana shu Naqshbandiya tariqatini oltin silsilasiga mansub bo'lgan zotlar bizni diyorimizda 12 ta. Buxorodagi 7 ta pir, keyin Samarqandda Hoji Ahrori vali 8 ta. Kitobda Hoji Darvish Muhammad hazratlari bilan u kishining o'g'illari Hoji Imkanagi 10 ta. Surxondaryoning Denovida Hazrat Bahodir Naqshbandi xalifalari Aloddin Attor hazratlari bilan Muhammad Zohid Baxshivori 12 ta. Mana shu 12 ta zot butun dunyodagi Naqshbandiya tariqati silsilasidan o'rin olgan. Va butun dunyodan bizni O'zbekistonga o'sha turistlar kelganda mana shu ulug' zotlarni albatta ziyorat qilishadi. Endi mana shular qatorida Hoji Ahrori vali ham borlar. Turklar bu kishini Istanbulni ma'naviy fotihi deb aytishadi. Kitoblarda ham rivoyatlarda keltiriladi. Biz bilamizki, tarixdan Usmonli podshohi Fotih Sulton Muhammad 1451-1481 yillarda hukmronlik qilganlar. Istanbulni egallayotgan paytida qo'shin bilan o'sha qarshi tomonga bilan urush qilayotgan bir paytda oq ot mingan bir pahlavon, bir nuroniy, bir zot kelib urushga qatnashadi deydi. Va qo'lida qilich, juda ham haligi pahlavonliklar, juda ham shijoatliklar ko'rsatadilar. Endi u kishini deydi, o'sha jang maydonida deydi, muborak simolarini eslab qolishadi. Hatto Hoji Ahrori valini ko'rganlar aniq biladiki, bu zot Hoji Ahrori vali. Aniq bilmaganlar deydi, bu zotni ziyorat qilish uchun keyinchalik huzurlarga keladi deydi. Fotih Sulton Muhammad Istanbulni fath qilgandan keyin Hoji Ahrori vali hazratlarini bu kishi endi valiylik karomat bilan u yerda borganlar. Borib mana shunday bir yordam qo'lini cho'zganlar. Fotih Sulton Muhammad juda ko'p sovg'a salomlar bilan, juda ko'p o'ziga yaqin kishilar bilan, ulug' zotlar bilan Hoji Ahrori valiga hadiyalar jo'natadi. Bu kitoblarda keladi. Mana Hoji Ahrori vali o'z davrlarida demak zamonini qutbi bo'lgan. Zamonini eng ulug' avliyolari bo'lgan va bu kishidan juda ulug' karomatlar sodir bo'lgan. Va biz yuqorida aytgan o'sha Istanbulni ma'naviy fotihligi ham bu juda katta ulug' karomat hisoblanadi. Rashahotda Hoji Ubaydulloh Ahrori valining shogirdlari ko'p bo'lganligi haqida so'z boradi. Hoji Ubaydulloh Ahrori valining shogirdlariga keladigan bo'lsak, bu kishining shogirdlari yuzlab, minglab bo'lgan, hattoki bular o'sha nafaqat tariqat ahllari, balki o'z davrida yashagan tarixchilar, shoirlar bu kishini o'zini ma'naviy piri deb bilgan. Abdurahmon Jomiy, Alisher Navoiy, Zahiriddin Muhammad Bobur va boshqa bir qator mana Temuriy shahzodalar ham bu kishini o'zini piri, murshidi, ya'ni ma'naviy ustozi deb qadrlagan. Bundan tashqari o'sha Naqshbandiyani shajaralarda, silsilalarda irshod orqali keladi ustozdan shogirdga.
Ana şu yerde ko'plari o'zini Hoca Ubaydulloh Ahror valini ustoz sifatida ehtirom bilan tilga olgan. Endi eng katta shogirdlardan biri Muhammad Qozi o'zini o'sha Silsilatul Orifin Tazkiratus Siddiqin asarini yozgan. Ana shu asarda Hoca Ubaydulloh Ahror valini hayoti, faoliyatiga doir qimmatli ma'lumotlar bergan va bu asar hozirgi kunda ham birlamchi manba sifatida qabul qilingan. Juda ko'plab Hoca Ahror to'g'risidagi yozilgan maqolalarda Muhammad Qozidan kelayotgan bo'lsa, Silsilatul Orifin bo'ladigan bo'lsa, bu birlamchi manba sifatida so'zsiz e'tirof etiladi. Bugungi kunda Hoji Ubaydulloh Ahror valiy hayoti va ilmiy faoliyatiga oid chuqur o'rganilayotgan muhim jihatlardan biri uning maktublaridir. Hoji Ahror valiy bir qator o'sha asarlar yozdilar, maktublar yozdilar, ba'zi bir ruboiylarni sharhladilar, nomalar yozdilar. Maxsus risolalar yozdilar. Mana shularga diqqat qiladigan bo'lsak, Xo'ja Ahror vali faqatgina zikr, ibodat bilan mashg'ul bo'ladigan avliyo emas, balki katta bir u kishi iste'dodli adib, yozuvchi, shoir, iste'dodli qalam ahli ham ekanliklari ma'lum bo'ladi. U kishining mana shu asarlari ham zohiriy ilmni ham botiniy ilmni egallaganliklariga bir guvohdir. Endi Hoja Ubaydulloh Ahror valini hayot yo'li bo'yicha hali qilinadigan ilmiy tadqiqotlar juda ko'p. Oxirgi paytda qilingan ishlardan marhum ustoz Asomiddin O'rinboyev o'sha Hoja Ahlorni ruqalarini, maktublarini alohida to'plab Gollandiyali olim Joan Gross bilan o'sha Gollandiyadagi mashhur ilmiy nashriyotda chop qildirgan. Va bu yerda hali maktublarga sharhlar yozilishi kerak. Bu maktublarning hozirgi kundagi ahamiyati nimadan iborat? U yerdagi ma'naviy, axloqiy, ijtimoiy, maishiy masalalarda oddiy bir insonlarga xos bo'lgan insoniy fazilatlar nimadan iborat? Va ayni paytda o'sha insonni odobiga zeb bermaydigan illatlar nimadan iborat? Undan qutulish uchun nima qilish kerak? Mazmundagi juda ko'plab ibratli voqealarni biz ko'rishimiz mumkin. Endi buni kelgusi tadqiqotlar ko'rsatadi. Hoji Ubaydulloh Ahror valiy to'g'risida hozirgi kunda Yevropada qiziqish katta. Yevropalik olimlar u tasavvufdagi an'analarni buzdi, siyosatga aralashdi degan fikrlarni yozadi. Yo'q, u aslida Naqshbandiya tariqatini yirik vakili, simosi sifatida mana shu tariqatni ko'rsatib berdi va hozirgi kunda Naqshbandiya tariqati ko'plab musulmon mamlakatlarda keng tarqalganligi va o'zini sodda bir hayotiy o'sha qoidalari bilan oddiy insonlarning manfaatiga xizmat qilgani uchun ham mana asrlar davomida bu tariqat kengayib boryapti. Naqshbandiya tariqatini eng yaxshi an'analarini hozirgi kungacha bizga Hoji Ubaydulloh Ahror valiydan hayotiy ko'rsatmalari, aytgan ibratli so'zlari orqali bizgacha yetib kelgan. Va hozirgi kunda manbashunos tadqiqotchilarimiz mana bu ulkan merosni, Hoji Ubaydulloh Ahror valiyni hayot yo'lini, uni o'sha maktublari, ruqalarini, ko'rsatmalarini yoki uni o'sha sultonlar saroyida qilgan xizmatlari, bularning hammasi alohida tadqiqot mavzulari hisoblanadi. Va biz bu orqali Hoji Ubaydulloh Ahror valiyni yana ham bir faoliyatini qirralarini ochishimiz mumkin. Mana ruqaot dedik, o'sha maktublar. Bu kishi kimga maktub yozgan bo'lsalar, u Temuriy podshoh bo'ladimi, ulug' bir zot bo'ladimi, yo bir shogirdlari bo'ladimi, albatta hammasiga o'sha mavzu bilan bog'liq o'sha haq gapni aytganlar, to'g'ri yo'lni ko'rsatganlar. Va murid nima qilishi kerak? Bo'ladi, har birini alohida tavsiya, ko'rsatmalar qilib berganlar. Va eng muhimi o'sha As-Sufiy ibnul Vaqt, murid bu vaqt farzandi. Bu murid vaqtdan nihoyatda unumli foydalanish kerak. Har bir nafas olib, nafas chiqargandan keyin u qaytib kelmaydi. Qaytib kelmaydi. Shu uchun o'sha vaqtga nihoyatda e'tibor berish kerakligini aytadilar. Odamlar xizmatlarini qilib, ko'ngillarini olish,
ularning mehr muhabbatini qozonish nafl ibodatidan afzal degan Hoji Ubaydulloh Ahror Vali xalq manfaati uchun ko'plab asarlar yozib, o'z daromadi hisobidan masjid va madrasalar, yo'l va ko'priklar qurdirganda. 20-asrning o'sha so'nggi 90-yillar, mana 21-asrning yillarida g'arbda, Amerika Qo'shma Shtatlarida tasavvufga bo'lgan qiziqish ortib boryapti. O'rta asrlarda yashagan tasavvuf ahllari, oddiy bir zohidona hayot kechirgan, o'zining hayot yo'li bilan, ibrati bilan insonlarga qanday ta'sir ko'rsatgan, insonlarning odobini, axloqini isloh qilishda qanday fazilatlardan foydalanganligi to'g'risida hozirgi kunda g'arbda qiziqishlar katta. Ana amerikalik olim Devon Davis Hoji Ubaydulloh Ahror Vali o'rta asrlardayoq o'sha siyosatga aralashgan. Holanki sufiylar siyosatdan uzoq bo'lgan, lekin bu an'anani buzgan va mana shu siyosatga kirib kelgan va xalq uchun juda ko'plab xayrli ishlarni amalga oshirganligi to'g'risida o'zining maqolalarida, tadqiqotlarida bergan. Endi bundan ko'rinib turibdiki, o'sha 15-asrda yashab faoliyat ko'rsatgan Hoji Ubaydulloh Ahror Validek vatandoshimizga chet elda, xorijda, g'arb mamlakatlarida, Yevropada, Amerika Qo'shma Shtatlarida davlatda qiziqish katta ekan, demak biz ham buni o'rganishimiz kerak. Hoji Ahror Valini o'sha insoniy fazilatlari, ma'naviy jihatlari, o'sha komil insonni tarbiyalashdagi e'tibor bergan asosiy o'sha ko'rsatmalari, hayot yo'li to'g'risidagi tadqiqotlarni bundan keyin ham davom ettirishimiz kerak deb o'ylayman. Hoji Ahror Vali hazratlari o'sha takabburlikni, riyoni aslo yoqtirmaslar. Hatto o'zini go'yo vajdu istivro holida ko'rsatmoqchi bo'lganlarga, endi o'sha paytda ham bo'lganda ba'zi birlari o'zini xuddi haligi bir shayxlarga o'xshatib, sohib karomat qilishga, o'zida bir holatlar paydo bo'lish, bir jazbalarni bir ko'rsatishga harakat qilgan insonlar bo'lganda, shularga aytarkanlarki, riyoga berilmang. Bizdan riyosizlarni talab etishmoqda, ehtiyot bo'linglar deb aytarkanlarda, xilvat joylarda ma'siyat, gunoh sodir etmoqchi bo'lgan muridlariga ruhoniy himmat ko'rsatib, ochiq-oshkor ogohlantirar, g'oyibdan nido qilardi. Endi u kishi juda sohib karomat bo'lganlarki, odatda murshidlar, Hoji Ahror kabi ulug' zotlar muridlarini mana suhbatlarda doimo ularni tarbiyalagan, doimo ularni tanbih bergan. Lekin ular uzoqda bo'lgan paytlari yo bo'lmasa o'sha Hoji Ahror Valini nazarlaridan yiroq bo'lgan paytlardan gunoh qilmoqchi bo'lsa, bu kishi karomat yo'li bilan ularni doimo ogohlantirganlar, ularni asrab qolganlar. Hoji Ahror tasavvuf haqiqatini teran idrok etuvchi haqparast bir orif zot ekanligi uchun ham tasavvuf ahlining so'zlarini go'zal bayon etuvchi bir g'ayridin Xitoyda bo'lsa ham albatta borib uning suhbatini eshitgan bo'lardim degan ekanlar. Demak, o'sha tasavvuf bilan bog'liq chiroyli so'zlar, ma'noli so'zlarni eshitishga juda ham katta ishtiyoqman bo'lgan ekanlar-da. Tasavvuf yo'lida ilgarilash faqat Qur'oni Karim va sunnatga amal qilish orqaligina ro'yobga chiqadi degan mustahkam e'tiqodga ega bo'lgan Hoji Ubaydulloh Ahror Vali Kubroviya va Yassaviya shayxlar bilan samimiy va do'stona munosabatda bo'lganligi manbalarda e'tirof etiladi. Ma'lumki, Hoji Ahror Vali Kubroviya tariqati shayxlari, Qodiriya tariqati shayxlari, Yassaviya tariqati shayxlari bilan yaqin aloqada, do'stona aloqada bo'lganlar. Manbalarda keltiradiki, Hoji Ahror Vali ham mana Yassaviyadagi arra zikriga juda qiziqib qolgan ekanlar-da, shunga oshiqlar bo'lib oshiqib qolgan ekanlar. Kunlardan bir kun Yassaviy shayxi Iqoniyga aytgan ekanlarki, bir bulbul kabi biz uchun ko'ngildan arra zikri bajo aylang degan ekanlar. Iqoniy bu arra zikrini boshlaganda Hoji Ahror aytgan ekanlarki, ko'nglimizni yondirding, bu zikr otashi bilan jonimizni yoqding. Hoji Ahrorning bu samimiy e'tirofidan ilhomlangan muallif yozadi:
Dar haqiqat bu otashdek zikr tuproqdan olamni yuksaltirdi. Uning samo sadosi va chaqmog'i to arsh ustiga yetib bordi. Haq zikrining sirini faqat ko'ngil ahli va o'tgan zikrlarning darslarini o'qiganlar biladi. Bu arra zikrini ham ma'nosiga o'sha ko'ngil odamlari yetadi demoqchida. Ko'nglida bu samo jo'shqinlik bo'lmagan har kim arra zikrining nimaligini qayerdan bilsin degan ekanlar. Javohirul Abror asarida Hoji Ubaydulloh Ahrori valiyga xos bir jihat ta'riflanadi. Xazinaning Javohirul Abror degan bir kitobi bor. Shunda Hoji Ahrori valini alohida zikr qilib o'tadi-da. Mana shu kitobda keltirilishicha Hoji Ahrori vali aytar ekanlarki, har tong va shomda Zango otaning qabridan Alloh zikrini eshitaman deb aytgan ekanlar-da. Bundan chiqadiki, demak, Zango ota ham o'z davrida Yassaviya tariqatini ulug' avliyosi bo'lgan va u kishini o'sha qabrlardan ham Alloh zikrini chiqib turishi ham u kishining ulug' bir zot ekanligiga dalolat qiladi. Va ayni paytda qabrdan chiqqan bu zikrni hamma eshita olmaydi. Faqat Allohni ulug' zotlari, ulug' avliyolar eshitadi. Va Hoji Ahrori validik ulug' zot ham demakki mana shu Zango otaning qabrlaridan chiqib turgan Alloh zikrini eshitganlar va bundan albatta o'zlariga xos zavq, o'zlariga xos kayfiyat, o'zlariga xos bir holatga ega bo'lganlar. Toshkentdagi Ko'kaldosh madrasasi yonida bir necha asrlar avval Hoji Ubaydulloh Ahrori vali tomonidan qurdirilgan masjid joylashgan. Hoji Ubaydulloh Ahrori validan ibrat olsa arzigulik bo'lgan fazilatlardan biri u kishi buyuk me'morlardan bo'lgan. Bir qancha inshootlarni, masjidlarni, xonaqolarni qurilishda bevosita bosh-qosh bo'lganlar. O'zlari ana shu qurilishda turib o'zlari qurganlar. Ana Toshkentdagi Ko'kaldosh madrasasining tepasidagi Hoji Ubaydulloh Ahrori vali jami masjidini 1451-yilda o'zlari qurganlar. O'sha poydevorga o'zlari g'ish qo'yganlar. O'sha davr manbalarida keladi. Va bu masjid Toshkentning eng baland nuqtasiga qurilgan. Buni o'sha paytda 1865-yilda general Chernayev Toshkentni to'pga tutib kelgan paytda mana shu masjidni bir qancha nimalari vayron bo'ladi. Shundan keyin o'sha paytda O'rta Osiyoga kelgan o'sha rossiyalik sharqshunoslar, etnograflar bu masjidni o'rganib ko'rishadi. O'rganib ko'rishsa, o'sha paytda, ya'ni 19-chi asrning ikkinchi yarmida, 19-chi asrning oxirida islom dunyosidagi Qohiradagi Al-Azhar jami masjidi bilan bu masjidni hajmi deyarli bir xil ekanligiga shohid bo'lishadi. Buni isbotlashadi. Uni arshi muncha deydi, gumbazi muncha edi deydi. Xullas 75 metr ba'zi manbalarda keladi, 60 metr balandlikdagi katta gumbazdan iborat bo'lgan masjid ekanligini qayd etishadi. Aslida bu hududda masjid bo'lgan, aynan 15-chi asrlarda qurilgan deb taxmin qilinadi, lekin ko'p ma'lumotlarda qurilgan vaqti va kim tomonidan qurilgani aniq emas deb beriladi. Bu Gulbozor masjidi. Hozirgi kungacha saqlangan Hoji Ahror masjidini yon tomonida Gulbozor masjidi bor. Lekin kichik hajmli bo'lgan, ibodatga kelganlar sig'may qolgandan keyin, demak Hoji Ahror vali o'sha paytda aynan shu hududga Gulbozor masjidiga yaqin qilib masjid qurdiradi. 1454-yilda masjidning ro'parasiga madrasa quriladi. Masjid ham, madrasa ham Hoji Ahror vali nomi bilan nomlanadi, chunki ikkala binoni ham demak Hoji Ahror vali qurdiradi. 1460-yilda madrasaga Alisher Navoiyning ustozi Abdurahmon Jomiy kelib, bir oy madrasa hujralaridan birida yashagani haqida ma'lumotlar bor. Hoji Ubaydulloh Ahror valini butun o'sha mulklari, vaqf yerlarini sinchiklab o'rgangandan keyin ularda ham bu kishiga bo'lgan bir ehtirom paydo bo'ladimi? Rossiya imperatori Aleksandr III topshirig'iga binoan mana shu masjid qaytadan bunyod qilinadi. Bu masjid 1868-yilda Toshkentda kuchli zilzila bo'ladi. O'zi 65-yilda general Chernayev to'pga tutganda bir qancha joylar vayron bo'lgan bo'ladi, zilzilada ham ancha shikastlanadi.
Oradan 20 yıl ötkenden keyin 1888 yılı Turkiston General Gubernatori Rozenbach Aleksandr Ushni topshirig'iga binoan mana shu masjidni qaytadan bunyod etadi. Xalq orasida ayrim bir fikrlar bo'lgan, buki go'yoki o'sha Sarskiy mechet, nima Rusto xumlari qurib bergan masjid degan gap-so'zlar bo'lishiga qaramasdan, lekin eng muhimi o'sha paytda Rossiya imperatorining o'zi e'tibor qaratgan va Hoji Ubaydulloh Xirorvaliyning hayot yo'lini o'rganib, uni buyuk bir murshid, buyuk shaxs ekanligini tan olgan. Buni bir qancha o'sha sharshnoslar, etnografiklar ma'lumotlari natijasi albatta bu xulosaga kelgan va mana shu masjidni qaytadan qurgan. O'sha paytda ma'lumotlarga qaraganda juda katta mablag' sarflangan va masjidni ochilishi juma kuniga belgilangan. Juma kuniga belgilanganda Turkiston general gubernatori Rozenbach o'zi keladi. Ya'ni juma namozidan o'sha 1 soat, 2 soat oldin keladi, masjidning minorasiga chiqadi va mana shu masjidni qurilishi quyoshga qaratib qurilganligi uni har tomonlama me'moriy yechimlarga yana bir bor tan beradi va mana shu yerda o'sha paytdagi Buxoro amirini vakillari, Xudoyorxonning eng yaqin o'sha ashoblari mana shu yerda jam bo'lishadi. Ya'ni o'sha paytdagi eng katta ziyolilar, hukmron vakillar har bir tabaqalardan olimlar bo'ladimi, qozilar bo'ladimi, hammasi mana shu masjidni tantanali ochishda ishtirok etishadi. Ana bu masjid hozir kunda ham o'sha Toshkentning eng baland nuqtasida barpo etilgan. Buni atrofida madrasa ham bo'lgan. Eng muhimi bu yerda Shahriston Citadel bo'lgan. Toshkent hukmdorlarining bir saroy qal'asi bo'lgan. Endi afsuski hozirgi kungacha bizga faqat bu yerdan bizga masjid yetib kelgan. Lekin 1954-yilda, demak, qurilganiga 500 yil bo'lganda madrasa buzib tashlanadi. Aynan shu vaqtda Xo'ja Ahror masjidi ta'mirlanayotgan vaqtga to'g'ri keladi. Uni, demak, madrasani g'ishlari olib, ta'mirlanayotgan masjid uchun ishlatiladi. Masjidni arxitekturasiga keladigan bo'lsak, madrasa ham, masjid ham qurilishi tipologiyasi jihatidan an'anaviy ko'rinishda, an'anaviy o'sha masjid uchun, madrasa uchun xos bo'lgan planirovkada. Xo'ja Ahror masjidi katta hovliga ega kompozitsiyadagi, demak, masjid turiga kiradi. Lekin u paytda qurilgan masjid keyinchalik ancha vayrona ahvolga kelib qolgani uchun keyingi davrlarda buzib tashlanib, yangitdan xuddi shu o'ringa masjid quriladi. Lekin o'sha paytda qurilgan masjid milliy me'morchiligimizdan ancha uzoq tomonlari bor, chunki kirish qismida hamda nishalarni ravoq qismida gotika uslubi seziladi. Bu nimaga? Chunki o'sha paytda rus me'morlari, hattoki rus quruvchilari ishtirok etishgan o'sha masjidning qurilishida. Lekin o'sha paytda qurilgan masjid ham keyinchalik vayron bo'lgandan keyin, demak, mustaqillik yillarida hozirgi ko'rib turganimiz masjid bunyod etilgan. Lekin hozirgi masjid aynan o'sha tarixiy ko'rinishga xos qilib, O'rta Osiyo me'morchiligiga xos uslubda qurilgan. 1451-yilda Xo'ja Ahror masjidi, 54-yilda Xo'ja Ahror madrasasi qurilgan bo'lsa, 1551-yilda Ko'kaldosh madrasasi mana shu masjid madrasa bilan bitta umumiy majmuani tashkil qilgan holda bunyod etiladi. Hozir ham bitta me'moriy majmuani tashkil qilib turibdi. Yurtimiz me'moriy majmualarga oid manbalarda bir qator shaharlarimizda Hoji Ubaydulloh Ahror Valiy tomonidan barpo etilgan tarixiy obidalar haqida so'z boradi. Endi Xo'ja Ahror tomonidan qurilgan binolarga kelsak, Toshkentda ma'lum bir masjidlarning ma'lumotlarida Xo'ja Ahror tomonidan qurilgan deyiladi. Aynan o'sha 15-chi asr 1-chi, 2-chi yarmiga to'g'ri kelgan masjidlarni ko'pini Xo'ja Ahror qurdirgan degan ma'lumotlar bor. Bular qatoriga aytib o'tish mumkin Ukosha. Biz bilamiz, Chorsu maydoniga yaqin joyda ikkinchi nomi temirchilik deb nomlanadi. Demak, Ukosha masjidi bor. Mana shu masjidni ko'p ma'lumotlarda 18-chi asrga tegishli deb yozilsa ham, ba'zi ma'lumotlarda masjidni dastlabki, demak, binosi
aynan Xo'ja Ahror tomonidan qurilgan deyiladi. Keyin baland masjidi bor, Chorsu maydoniga yaqin joyda. Bu ham baland masjidi davrlash tomonidan 3 qismga ajratsa bo'ladi. Chunki uni birinchi qismi tarixiy ko'rinishga ega, ko'rinishidan ham bilinadi. 3 davrda qurilganligi masjidni. O'sha aynan 15-asrga tegishli qismi gumbazli 3 xonadan iborat. 3ta hujra yonma-yon mihrobi bor. Demak, g'arbiy devorida hamda yonida diametri 2,5 metr bo'lgan, uncha baland bo'lmagan minorasi bor. Aynan shu minora bilan o'sha baland masjidini birinchi davrga tegishli qismini Xo'ja Ahror bunyod etgan. Bu ko'plab ma'lumotlarda keltiriladi. Bundan tashqari Shayx Xovandi Tohirga Xo'ja Ahror ona tomonidan qarindosh bo'lgan. Balki shuning uchundir Shayx Xovandi Tohir biz bilamiz maqbarasi ikkita yonma-yon tutash xonalardan iborat. Mana shu bo'ylama xonalarni ham Shayx Xovandi Tohirning qabri ustiga keyinchalik, demak, Xo'ja Ahror tomonidan bunyod etilgan maqbara. Ulug'vor bino va inshootlar me'mor hamda muhandislar ijodining shoh asarlari bo'lish bilan birga bunyod etilgan davr ruhiyatini o'zida mujassam etadi. Sharq donishmandligi maqbara, madrasa va masjidlarning ko'kka intilgan lojuvard gumbazlar, naqshlar gulistoni bo'lmish baland peshtoqlar, osmon toqining tayanchi misol turgan ustunlarda namoyon bo'ladi. Samarqandning moviy oltini bo'lmish betakror yodgorliklardagi naqshu nigorlarning oftob nurlarida jilva sochishi yoxud yulduzlarning kumush nurlarda tovlanishini ko'rib, ajdodlar dahosi va inshootlarning mukammal mutanosibligi kishini hayratlantiradi. Xo'ja Ahror Valiy majmuasi Samarqandda, chunki Xo'ja Ahror Samarqandda vafot etgan, Samarqandni janub tomonida Ulug'bek qishlog'ida Xo'ja Ahror majmuasi bor. Bu yerda, demak, dafn qilingan bitta 14 ta qabr toshi mavjud bo'lib, qabr toshlari supa ko'rinishidagi baland joyga qo'yilgan. Eng ko'rinadigan joydagi asosiy hamda eng baland tosh Xo'ja Ahrorga tegishli. Bu majmua 15-asrdan 20-asrgacha qurilishi davom etgan, sababi bu yerda 17-asrga tegishli Nodir Devonbegi madrasasi bor. Keyinchalik 1909-yilda qurilgan minora bor. Xonaqoh hamda oldida o'sha galereya ko'rinishidagi ayvonli masjiddan iborat hovuzi ham bor, katta hovlidan iborat majmuani tashkil qiladi. Xo'ja Ahror Samarqandda faoliyat ko'rsatgan, ustida dafn etilgan juda ham chiroyli mazori turibdi. Avlodi ham o'sha yerda. Lekin uni faoliyati bir shahar bilan, bir viloyat bilan, bir davlat bilan chegaralanmagan. U haqiqatan shu Xuroson Mavaronohirda aylanib yurganda, ta'lim uchun, bilimlarni olish uchun yurganda, u haqiqatan kosmopolit shaxsga aylangan. Dunyo qarashi o'ta keng bo'lgan. Uni tajribasi bor edi. Keng dunyo qarashi bor edi. Sufiylik unga shu ma'lum bir tor hududligi emas, u chegarasiz fikrlashga imkoniyat yaratib bergan. Faqat shuncha yillardan keyin u haqiqatan hurmatli, mashhur shayx sifatida Samarqandga borib Abu Said bilan hamkorligini qilganda. Hoji Ubaydulloh Ahror Vali 1490-yilda Samarqandda xastalik sabab 86 yoshida vafot etgan.